Assalomu alaykum, hurmatli kanalimizning obunachilari. Bugun sizlarni e'tiboringizga bayramona stol uchun ajoyib baqlajonlik yegulikni taqdim etaman. Ushbu yeguligimiz bayramona stolingizga yanada chiroy beradi degan umiddaman. Buning uchun bizga kerakli masalliqlar shulardan iborat. 2 dona pomidor, 2 bodring, 1 dona sarimsoq donasi, ozgincha ukrop, 2 dona baqlajon, 2 osh qoshiq mayonez, 2 osh qoshiq yogurt, 2 qaynatilgan tuxum, 100 gram tyorkadan o'tgan sir, 30 gram qora zaytun, tamga ko'ra tuz, qovurish uchun yog'. Birinchi bo'lib baqlajonni 1 sm qalinlikda to'g'rab olamiz. To'g'ralgan baqlajonlarni asosdan idishga solib, tuz berib aralashtiramiz. Va 15 daqiqaga bir chetga qo'yib qo'yamiz. Qaynatilgan tuxumni olib, tyorkani mayda tarafidan o'tkazamiz. Ketidan bir dona sarimsoqni o'tkazamiz. Ustiga tyorkadan o'tkazilgan sirimizni qo'shamiz. 2 qoshiq mayonezni solib, ketidan yogurtimizni solamiz. Ozgincha ukropdan olib, mayda qilib to'g'raymiz va aralashmamizni ustiga solamiz. Uni ham yaxshilab aralashtiramiz. Istovchilar tuz ham solib yuborsangiz bo'ladi. Navbat pomidorimizga. Uni ham 1 sm qalinlikda parrak qilib to'g'raymiz va bodringni ham shu shaklda to'g'rab olamiz. Zaytunlarimizni esa o'rtasidan bo'lib chiqamiz. Qizigan tavamizga yog'ni quyib, baqlajonlarning ikki tarafini qizarguncha qovurib olamiz. Qovurilgan baqlajonlarni yog'li bo'lib ketmasligi uchun salfetkaga suzib olamiz. Ba'zida bayram stoliga nima tayyorlasam ekan deb o'ylanib qolganimizda, ushbu yeguligimiz osonligi bilan, mazaliligi bilan dasturxonimizdan joy oladi. Qolgan baqlajonlarni ham xuddi shu tarzda qovurib olamiz. Qovurilgan baqlajonlarni yog'ni artib tashlab, nachinkamizdan bir qoshiq solamiz. Ustiga pomidorni qo'yamiz. Ustidan yana biroz nachinkadan solib, uni ustiga bodringni qo'yamiz. Bodringni ketidan esa zaytunni qo'yamiz va chiroyli qilib bezak beramiz. Bezak uchun bizga ukrop ham kerak bo'ladi. Istovchilar yumaloq tarelkaga yoki uzunchoqroq tarelkaga bezatishingiz mumkin. Shu fursatdan foydalanib, kirib kelayotgan yangi yilingiz bilan tabriklayman. Ko'rib turganingizdek, baqlajonli yeguligimiz tayyor. Hozirdan sizlarga yoqimli ishtaha. Videolarimizga like bosishni va o'z izohingizni qoldirishni unutmang. E'tiboringiz uchun rahmat.